Yurtimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashish va huquqbuzarliklar profilaktikasi tizimini tubdan yaxshilash maqsadida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar doirasida davlatimiz rahbarining 2022-yil 28-noyabrdagi jinoyatlarni tergov qilish sohasida malakali kadrlarni tayyorlashning sifat jihatdan yangi tizimini joriy etish to'g'risidagi farmoni qabul qilinib, unga muvofiq Bosh prokuratura akademiyasi negizida O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil etildi. Akademiya Bosh prokuratura tashkiliy tuzilmasiga kiruvchi ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasasi bo'lib, jinoyatlarni tergov qilish sohasida yuksak malakali professional kadrlarni tayyorlovchi mamlakatimizdagi yagona oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. 2023-2024 o'quv yilidan boshlab nazariya va amaliyotning uyg'unligini ta'minlovchi turli tizim, yagona yondashuv tamoyili asosida surishtiruv va tergov sohasidagi yetuk mutaxassislarni tayyorlashga qaratilgan bakalavriatning tergov faoliyati hamda yurisprudensiyaning dolzarb masalalari bo'yicha o'qitishni nazarda tutuvchi prokurorlik faoliyati yo'nalishlari joriy etildi. Akademiya magistraturasida prokurorlik faoliyati, korrupsiyaga qarshi kurashish, inson huquqlariga oid xalqaro huquq va tergov faoliyati kabi o'ta muhim va dolzarb bo'lgan mutaxassislik yo'nalishlari tashkil etildi. Yangi o'quv dargohida huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari uchun kasbiy qayta tayyorlashning sifat jihatdan mutlaqo yangi tartibi, shuningdek, prokuratura organlari barcha bo'g'inlari hamda vakolatli davlat organlarining surishtiruv va tergov tuzilmalari xodimlari har 3 yilda kamida bir marotaba uzluksiz malakasini oshirish tizimi joriy etildi. Ta'lim muassasasida tinglovchi va talabalarning zamonaviy bilim va ko'nikmalarini egallashlari uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan bo'lib, mashg'ulotlarni real holatga yaqin sharoitlarda o'tkazish uchun maxsus jihoz o'quv xonalari ham tashkil etilgan. Akademiya faoliyati raqamli transformatsiya qilinib, Pro Akademiya axborot ta'lim portali yaratildi. Xodimlarning bilim va ko'nikmalari dinamikasini ularning butun xizmat faoliyati davomida diagnostika qilib borish bo'yicha unikal tizim joriy qilindi. Mazkur ta'lim dargohida huquqni muhofaza qilish faoliyatining eng dolzarb masalalari bo'yicha kompleks ilmiy tadqiqotlar amalga oshiriladi. Shuningdek, oliy ta'limdan keyingi ta'lim instituti joriy etilgan bo'lib, ilmiy va ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yilgan. Kiber jinoyatlarni tergov qilish sohasida xodimlarning kasbiy ko'nikmalarini rivojlantirish maqsadida Akademiya kiber laboratoriyasi faoliyat ko'rsatmoqda. Akademiya o'z faoliyatini ochiqlik va shaffoflik tamoyili asosida yuritib, ommaviy axborot vositalari va keng jamoatchilik bilan aloqalarni doimiy mustahkamlab kelmoqda. Samarali xalqaro hamkorlikni amalga oshirish asosida akademiya tinglovchilari hamda xodimlarining yetakchi xorijiy ta'lim muassasalarida bilim va ko'nikmalarini oshirish, o'quv jarayoniga xalqaro ekspertlarni jalb qilish va qo'shma ilmiy tadqiqotlar o'tkazish imkoniyati yaratildi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasi qonunga xizmat qilish yo'lida o'qitish va ta'lim olish g'oyasi ostida mamlakatimizda har tomonlama ilg'or professional kadrlarni tayyorlashda muhim platforma vazifasini bajarmoqda.